Quyosh taftin bergan rohatim, mingta hurdan hur malohatim, jonga ofat ham halovatim. Siz yagona muhabbatimsiz. Alo. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Alhamdulillah. Umidaxon opajonim, sog'misiz, salomatmisiz? Kayfiyatlaringiz ham a'lomi? Ha, rahmat. Salomat bo'ling hamisha. Biz sizni erta tongdan bezovta qilib qo'ymadikmi? Yo'q, yo'q. Boringizga shukronalar. Tavallud ayyomlar, shukronalik, shodiyonalik kunlar sizga muborak. Rahmat. Hamisha yaqinlar ardog'ida, e'zozida bo'lib yuring. Go'zallik, maftunkorlik sizni hech qachon tark etmasin. Biz Telegram ijtimoiy tarmoqlarida o'z faoliyatini olib borayotgan Yaqin insonimga izhorim tabriklar loyihasidan sizni bezovta qilayapmiz. Loyiha boshlovchisi Feruza Bonu bilan jonli muloqotdasiz. Opajonim, sizni tabriklab qo'yish uchun bizga bog'langan yaqin insoningiz borlar. Ular o'zlarining ajoyib tabriknomalarini, mehr ila bitilgan dilnomalarini siz uchun qoldirganlar. Nima deb o'ylaysiz? Sizni shu qadar yaxshi ko'rib, hurmat qilib yurguvchi bu yaqiningiz kim bo'lishlari mumkin? Farzandlarim, turmush o'rtog'im. Farzandlaringiz yoki turmush o'rtog'ingiz. Sizni sevguvchilar ko'p, albatta, qaysi birlarida to'xtaymiz? Bilmadim lekin. Bir tabassum qilsa, borimni beraman. Agar u bir shirin so'z aytsa, hatto jonimni beraman. Men shunday inson bilan cheksiz baxtliman deya. Kim bo'lishlari mumkin? Turmush o'rtog'immi? Albatta. Mehr muhabbatingiz hech ham adashmadi. Sizni dunyolar qadar sevguvchi, bir tabassumingiz uchun hatto jonini berguvchi Hamidjon akamiz nomlaridan ajoyib tabriknomalar bor bizda. Ijozat berasizmi? O'qib bersam qabul qilib olasizmi? Ha, ha. Rahmat sizga ham hurmatingiz, e'tiboringiz uchun. Assalomu alaykum mening gulim lolam. Men uchun yaralgan bir donam, tabassum o'zgacha, hammadan ham boshqacha. Menga mehri, muhabbati to jannatlargacha. Mening malagim, mehribonim, go'zal yorim. Men seni ushbu muborak kun, tavallud ayyoming, shukronalik kuning, 18 bahoring bilan tabriklayman. Betakrorim, bebahoyim, zilol suvdek beg'uborim. Ushbu go'zal kunlar senga qutlug' bo'lsin. Malikam, dunyo turguncha turgin, baxtimga salomat bo'lgin. Borliging o'zi baxtdir, uyimni fayzga, nurga to'ldirib, qalbimni quvonchga to'ldirib, yurishlaring davlatdir. Robbimdan sen uchun faqat yaxshiliklarni so'radim. Yonimda yelkadosh bo'l, menga hamisha hamroh bo'lib, ko'zlarimni quvontirib tursin deya duolar qildim. Sen mening parvonamsan, so'zlari shirinimsan. Onajonisi Madinaga birga borishlik nasib bo'lsin. Qo'llaringdan zamzam suvlarini ichish nasib qilsin. Farzandlarimizni rohatini birgalikda ko'raylik, duoijoni bo'lib yonlarida turaylik. Mening har bir orzularim, maqsadlarim sen bilan. Sen yonimda ekansan, o'sha go'zal baxt men bilan. Menga vafoni o'rgatgan o'zingsan, qalbimga muhabbatni solgan o'zingsan. Durum marjonim, so'zlari marvaridim, sen bilan hayotim mazmunli. Sen bor har bir oni muhabbatli. Yaxshi ko'rishligimni ko'p shivirlaganman. Ijozat ber, baralla aytaman. Onajonisi seni qattiq sevaman. Ista jonimni beraman. Tongga esgan mayin shabboda, siz emasmi? Ayting mabodo, o'xshashi yo'q yer u samoda. Siz yagona muhabbatimsiz. Orzularim tilakkinamda, menga juda kerakkinamda. Shunday keng yurakkinamda. Siz yagona muhabbatimsiz. Suluv emas, suluvlar sizdek. Siz hali ham go'zalsiz qizdek. Sizni hech kim sevolmas bizdek. Siz yagona muhabbatimsiz deya mana shunday mehr ila bitilgan nomalarni yoringiz, turmush o'rtog'ingiz Hamidjon aka va albatta u kishiga hamrohlik qilgan holda qizalog'ingiz Ozodaxon, tog'dek qalqon o'g'lingiz Hoji Murodjon, nabira ne'matingiz Imron Shoh nomlaridan qabul aylaysiz opajonim. Katta rahmat. Ular ham sog' bo'lsinlar boshimga. Hech qachon kasal bo'lmasinlar. Ilohim. Yana qanday so'zlaringiz, shirin so'zlaringiz dilingizda bor? Sizga ham rahmat. Ishlarga omad bersin Allohim. Hammamizdan Alloh rozi bo'lsin. Rahmat shirin so'zlaringiz, samimiy suhbatingiz uchun. Siz ham hayotda qayta kelganingizda Hamidjon akamizni tanlagan bo'lardingizmi? Siz ham u kishidan rozimisiz? Mingdan ming roziman. Albatta tanlagan bo'lardim qaytadan. Mashallah, mehringizga, muhabbatingizga ko'zlar tegmasin. Farzandlaringizni doimo ardog'ida, e'zozida bo'lib yuring. Mana shunday xursandchilik kunlaringiz ko'p bo'lsin-u. Uni hamisha har doim yaxshi ko'rganlaringiz davrasida kutib olish nasib qilsin opajonim. Salomat bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Jonim, xonim, o'zimni ayolim, jonim, xonim, o'zimni halolim. Qaylarda bo'lmayin, sandadir xayolim. Yaxshiyam borsan ey, san jufti halolim. Men uchun sen bor, ne tashvishim bor. Yo'qchiligu to'qchilikda sabrligim bor. Bugun ishim zo'r bo'ldi, cho'ntak pulga to'ldi. Yo'ldaman jonginam, sizga $100 bor. Jonim, xonim, o'zimni ayolim, jonim, xonim, o'zimni halolim. Qaylarda bo'lmayin, sandadir xayolim. Yaxshiyam borsan, san jufti halolim. Jonim, xonim, o'zimni ayolim, jonim, xonim, o'zimni halolim. San momo, man bobo bo'lib yuraylik jonim. Qo'sha qarib yuraylik san bilan ilohim. Gohida kech qolsam uyga shoshilmay, san meni kutarsan doim uxlamay. San meni onashim, go'zal yuzligim, shubhaga borma, bag'ringni tilmay. Jonim, xonim, o'zimni ayolim, jonim, xonim, o'zimni halolim. San momo, man bobo bo'lib yuraylik jonim. Qo'sha qarib yuraylik san bilan ilohim. Jonim, xonim, o'zimni ayolim, jonim, xonim, o'zimni halolim. Qaylarda bo'lmayin, sandadir xayolim. Yaxshiyam borsan ey, san jufti halolim. Jonim, xonim, o'zimni ayolim, jonim, xonim, o'zimni halolim. San momo, man bobo bo'lib yuraylik jonim. Qo'sha qarib yuraylik san bilan ilohim.